Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka opa singillarimiz, yurtdoshlar juda ko'pchilik iltimos aeroport Sheremetovani ham ko'rsating deb kommentariyaga yog'dirib tashlashdi. O'shaning uchun bugun aeroport Sheremetov haqida sizlarga ma'lumot berishga keldik. Videoni mehnatimizni qadrlab bitta-bitta like bosib tarqatib qo'yasizlar. Sizlar uchun vaqt ajratib bugun keldik. Birinchi kommentariyada ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa Telegram kanalimiz bor. O'shanga bossangiz Telegram kanalimizga o'tadi. Aktual bilet narxlarini o'sha yerda kuzatib borishingiz mumkin. Bugün Sheremetov aeroportidan sizlarga aniq ma'lumotlarni berib o'tamiz va undan tashqari chegaraga kirdi-chiqdiga oladigan biletlar haqida ham sizlarga ma'lumot berib o'taman. Juda ko'pchilik tushunmayapti. Videoni o'tkizmasdan oxirigacha kuzatib oling. Aeroport holatlarini ham ko'rsatib olamiz. Agar kimda-kim Sheremetov aeroportiga kelsa, Tojikistonlikmi, Qirg'izistonlikmi, O'zbekistonlikmi, Sheremetov aeroport terminal S ga kelasiz. Mana ko'rib turibsiz, terminal S. Mana shu yerdan kirasiz, mana kirish eshigi turibdi. Mana shu yerdan kirasiz, hozir ichkariga kirib, qanaqa kirib borishni ko'rsatamiz. Yoki siz parkovka 2 ga kelsangiz, mana parkovka 2 dan taksini o'sha yerga zakaz qilib kelasiz. Mana bu ko'rinayotgan MOS orqali, mana shu MOS orqali ham promo 2-chi etajga kirib borasiz. To'g'ri registratsiya bo'layotgan joyga kirib borasiz. Hozir biz eshikdan kiramiz, yoki siz kelsangiz parkovkadan kirsangiz ham bo'ladi. Parkovka 2 ga mashina zakaz qilib, hozir biz eshikdan kirib, ichkaridagi holatlar, Toshkentga registratsiya ketyapti, jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. O'tkizmasdan ko'ramiz, like bosib, videoni podlitsa qilib olamiz. Qani unda ichkariga qarab yo'l olamiz. Mana terminal S, mana ko'rib turibsiz, vход 1 S qo'ygan, mana shu yerdan kirib boramiz. Hozir ichkariga kirib, ichkarida kirish holatlari qanaqa, registratsiya jarayonlari qanaqa, ichkaridagi holatlarni ko'rsatib o'tamiz. E'tibor bilan o'tkizmasdan kuzatib boringlar. Mana shu yerdan mana kiramiz hozir. Mana sumkalarni ringinga qo'yib, mana shu yerdan kiramiz, mana bitta ham bir dona ham tog'larimiz yo'q. Spokoyno uchib ketaverasizlar. Oktyabr oyiga Toshkentga, Samarqandga juda arzon narxlarda Aeroflotga ham biletlar bor, i O'zbekiston havo yo'llari ham bor. Havo yo'llari dekabr, yanvar oyigacha juda arzon narxlarda bemalol qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Mana ichkariga kiramiz. Mana akalar kirib kelishda mana bitta ham akalarimiz yo'q, ko'rib turibsizlar. Mana shu eshikdan qanaqa kirgan bo'lsangiz, kirish holatingizga yo'q, o'ng qo'lga, chap qo'lga qarab. Kirish holatingizga yo'q, chap qo'lga qarab yurasiz. Mana chap qo'lga qarab kelsangiz, to'g'rida eskalator bor. To'g'ridagi eskalatordan shunday ikkinchi etajga chiqamiz. O'shadan kirdingiz, kirib chap qo'lga, ko'rib turgan eskalatorga eskalatordan tepaga chiqamiz. Juda registratsiya bo'ladigan joy. Hozir yonidan ko'rsatib olaman. Mana eshikdan kirib oq chap qo'lga, chap qo'lingizda qarasangiz eskalator bor. Eskalatordan tepaga chiqamiz. Mana shu eskalatordan tepaga chiqqanda peshanangizga o'zi tabloni yopishtirib qo'ygan. O'sha tabloga qarab registratsiya bo'layotgan joyga borasiz. Hozir mana chiqishda yo'q, sizlarga hammasini tushuntirib ko'rsatib o'taman. Mana chiqishingizda mana tablo ko'rinib turibdi. Tabloda 301 dan 364 gacha, 365 dan 430 gacha mana shu eskalatordan chiqishingiz bilan to'g'ri o'ng qo'lga qayrilasiz. O'ng qo'lga qayrilib, yana sarasi o'ng qo'lga. Mana shu tarafda Toshkentga registratsiya bo'ladi. Qirg'izistonlik birodarlarimizga ham, Tojikistonlik birodarlarimizga ham mana shu 2-chi etajda mana shu yerda registratsiya bo'ladi. Ya'ni mana 365 dan uyoq ketgan, dal shu 400 gacha ketgan. Mana shu yerdan borasiz. O'zingizning qo'lingizdagi avia biletga qarab reys nomeri nechchi, soat nechida uchadi, 3 soatdan 3 soat oldin tabloga chiqadi. Shu ekranga qarab reysingizni to'g'ri nechinchi stokada registratsiya bo'layotgan bo'lsa, xuddi o'sha joyga borasiz. O'sha yerda registratsiya boshlanadi 3 soatdan 3 soat oldin. Hozir ichkaridagi holatlarni, registratsiya jarayonlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana eskalatordan chiqib kelganingizda to'g'risiga qarasangiz mana to'g'risida mana 368-chi stokning to'g'risidagi mana shu oq ustunni tagida mana 5 platli taroziy bor mana. Mana shu tarozida yuklaringizni o'lchab olsangiz bo'ladi. Yoki любой mana shu pustoy lentaga borib, pustoy lentada o'lchab olsangiz ham bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, mana aeroport Sheremetovda biz aeroport holatlarini ko'rib turibsiz. Cho'tki hech kim yo'q, mana akalarimiz ham, tog'alarimiz ham hech kim yo'q. Spokoyni kelishingiz mumkin. Mana tablo eskalatordan chiqib kelasiz, videoni o'tkizmasdan ko'rsangiz, hammasini ko'rsatib o'taman. Toshkentga registratsiya ketyapti, Farg'ona boshlanadi hozir. Qirg'izistonlik birodarlarimiz, Tojikistonlik birodarlarimiz ham mana shu terminal S 2-chi etajda videoni o'tkizmasdan ko'rsangiz, qatga boriladi, nima qiladi, hammasini sizlarga ko'rsatib o'taman. Chegara kirdi chiqdini juda ko'pchilik tushunmayapti.
Rossiyaning ichida uchadigan reyslarga kirdi chiqdi uchun iloji boricha bir hafta oldin yoki bir yarim hafta oldin biletlarni olib qo'ying. Tuda abratini ko'pchilik kirdi chiqdi desak tushunmayapti. Siz Moskvadan bilet olasiz Samaraga, tuda abratiniga. Ya'ni u yog'i Samaradan bizni ishonchli o'zimizning taksi hamkorlarimiz bor. Aeroportdan sizni oladi-yu, Mashtakovaga olib borib qaytarib olib keladi. Uzoq bir sutka bo'lmasdan borib kelasiz. Komplekt 4 ta odam bo'lsa ertalab ketib bugun Moskvadan kechqurun soat 12:00 yo'q, uje yana Moskvaga qaytib kelsangiz ham bo'ladi. Agar siz bir kishi bo'lsangiz ham, u yoqda odam bor, siz uchib borsangiz, taksi aeroportdan sizni olib, u yoqdagi 3-4 ta odamni ham olib, chegaraga olib borib olib keladi. Unda bir sutka, uzog'i bo'lmasa bir sutka bo'lmay borib kelasiz. Faqat biletlarni olib qo'ying, iloji boricha bir hafta, bir yarim hafta oldinga olib qo'ysangiz, sizga общий taksi rasxodlari bilan 12.000, 11.000, rasa patolog tushsa 13.000 gacha bo'lgan narxlarda tushishi mumkin xolos. Bemalol kirdi chiqdiga ham murojaat qilishlaring mumkin tez samolyotda va qulay va ishonchli. Mana aeroport holatlari chotki, hech qanaqa vahimaga o'rin yo'q. Havo yo'llariga Aeroflot aviakompaniyasiga Sheremetovadan Toshkentga, Samarqandga bo'lgan reyslar oktyabr, noyabr oylariga juda arzon aksiya narxlarda xarid qilib olasiz, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. O'zbekiston havo yo'llari ham mana shu avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr va yanvar oylariga qacha bemalol biletlarni sotib olsangiz bo'ladi. Mana eskalatordan chiqib kelamiz. Hozir tablodan reyslarni ko'rsataman. Qayerda registratsiya bo'lyapti, qanaqa kiritiladi, aeroport holatlari bilan batafsil sizlarni tanishtirib o'taman. Videoni tugamasdan ko'rasizlar. Bitta-bitta like bosib, qadrlab oxirigacha ko'rasizlar, podlitsa qilib qo'yamiz, like bosib. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa. O'shanga bossangiz Telegram kanalimizga o'tadi. Albatta obuna bo'ling, aktual bilet narxlarini kuzatib borasiz. Telegramga tashaganda yo'q olishga harakat qilinglar faqat, iltimos. Oradan vaqt o'tgandan keyin joylar soniga qarab narxlar o'zgaradi. Dars videoni o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boramiz. Hozir holatlarni sizlarga bir qator Toshkentga registratsiya bo'lyapti, ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Aeroport holatlari tinch, chotki hamayo. Mana aeroport eshigidan kirasiz, kirib сразу chap qo'lga qayrilsangiz, mana shu eskalator ko'rinadi. Eskalatordan chiqib kelasiz. To'g'ri, mana peshanangizda o'zi 365 dan 430 gacha bo'lgan stoka. Eskalatordan chiqib o'ng qo'lga qayrilasiz, yana сразу o'ng qo'lga qayrilasiz mana 365 dan boshlab. Bu yo'g'i 410 gacha ketgan. Hozir Toshkentniki qayerda registratsiya bo'layotganini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu Toshkentniki 19:45 da uchadi. Su 18:70 reysi. Registratsiya bo'ladi 407 dan 430-inchi stokagacha registratsiya topshiramiz mana. Ya'ni bu mana turizm mana 410 dan boshlab 430 gacha. Qadimli yurtdoshlar, mana 19:45 da uchadigan Toshkent registratsiyasiga su 18:70 registratsiya boshlandi. Mana 407 dan 430 gacha bo'lgan stokada, ya'ni mana shu 407 dan boshlab to' oyog'i oxirigacha 430 gacha bo'lgan stokaga registratsiya uje boshlandi. Mana Toshkentga uje hamma registratsiyadan o'tishyapti. Eskalatordan chiqib, o'ng qo'lga сразу o'ng qo'lga qayrilganingizdan keyin mana bundoq katta tablolar bor. Ko'rsatdim, yo'q 365 dan 410 gacha bo'lgan stoyka. Mana boshi 365, bu yo'q 410 gacha bo'lgan stoyka. Tabloda mana Toshkent uje uch bo'ldi, sababi Toshkent uje registratsiya pashib tugab qoldi. Undan keyin 19:70 Toshkentga uchadigan reys bor Aeroflotda. Undan tashqari mana Farg'ona turibdi. Farg'onaga Aeroflot su 19:70 reysi 21:55 da uchadi. Registratsiya 407 dan 430 gacha bo'lgan stokada bo'ladi. Mana ko'rsatib turibdi. Farg'onaga 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj. Toshkentga bo'lgan registratsiya ham xuddi mana shu Toshkentga bo'ladigan registratsiya ham obязательно bo'ladi 407 dan 430-inchi stokagacha. Ya'ni mana bu yerda ko'rsatib qo'ygan mana u boshdan qarab chiqsangiz mana xuddi mana shu yer mana 407 dan 410 gacha bo'lgan stoykada mana shu yerda Farg'onaga ham, Buxoroga uchadigan reys ham Aeroflot Sheremetovadan Toshkentga uchadigan reys ham hammasi xuddi mana shu yerda registratsiya bo'ladi. 407 dan 410 gacha bo'lgan stoykada. Mana shu yerda mana shu bagajlarni topshirasiz. Bagajlarni topshirib bo'lgandan keyin qo'lingizga pasportni talonni olib, сразу o'sha bagaj topshirdingiz mana edi. O'ng qo'lingizga qarasangiz mana выходы на посадку вот она. Brzezi motor, brzezi qirg'oqda zelyonli koridor. Mana shu yerga kirib ketasiz. Mana Buxoroga uchadigan reys ham, Toshkentga ham, Farg'onaga ham Aeroflot mana shu turizm
400'ü 5'ten başlayıp 400'ü 10'un geçe ben şu stokede registrasiya buladı. Bagajdan topluyorsunuz, pasaj için talonunu alasınız. Yes, razı. 10 kolizde bana zilyonlu koridor, bana şu yerine kırık getiriz. Tamam, başka hiç kanaka kıyınca yok. Cüde zor, çotki. Loji olsa bagajdan topluyorum, doğru bu yerden bas. Bana bu taraftan utup gelip, bana bu çekeden borup şunu kırık getseyiz. Bana bir yerde turgan akala umuman sizi ben okumaydı, mesela tütüşke ulgurmaydı. Dette bagajı topşirin. Topşirgenden ki promoy beyden çıkmayın da. Manakası aylanıp, manu çekkeden borasız. Canı çekkeden borup şunu zilyonlu koridorga kırık getiriz. Vapşi bezapasni çutki aeroport. Bemalol kırık gelişlerin mümkün, biletlerine harit kılışlarin mümkün. Oktyabr, noyabr oylarga Samarkand, Buxoro, Farg'ona, Toshkentga juda arzon narxlarda aeroflot bor. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Tojikistonlik birodarlarimiz, Qirg'izistonlik birodarlarimiz ham xuddi mana shu stokerlarda registratsiya bo'ladi. Tojikiston Qirg'izistonga ham va to'g'ri zilyonli koridorga kirib ketasiz. Qadimli yurtdoshlar, aeroport holatlarini ko'rib o'tdilaring. Iloji boricha like bosib bitta-bitta videoni tarqatib qo'yamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz sizlarga o'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Avia biletlarga bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Dekabr, yanvar, oktyabr oylariga ham juda arzon narxda aeroport va havo yo'llariga biletlarni sotib olishlaring mumkin. Videonu like bosib tarqatib qo'yamiz. Kelgusi roliklarda ko'rishguncha qanaqadir savol takliflar bo'lsa, berib o'tsalaring, yana sizlarga video rolik qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aeroport holatlari cho'tki. Kelgusi roliklarda uchrashguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar.